Barno opa Qodirova. Assalomu alaykum, Barno opa, xush kelibsiz. Hammada bittadan ota ona bo'lsa, manda ikkitadan bo'ldi. Hayotda hamma aktyor, faqat no'noqlargina teatrga boradi deydi. O'sha gap to'g'ri. Shundoq pichoqni olganmanda, yo aktrisa bo'laman, yo o'zimni o'ldiraman degan. Bilmayman, nechta kinoda ovoz berdi, boshqa bo'ldi, serialda Alisher Uzoqov bor. De, Ay, yo'q, Muhammadjon Xo'jayev yo'q. "Esmeralda opajonim, meni hech qachon tashlab ketmang, maylimi?" Karisga ozgina karischa element Ha, qo'shib, qo'shib she'rni gapiradi. o'zidan qo'shgan holda qilib beryapti. Hamma bilan ko'rish. Aynan ketib borgan, "Yaxshimisan, solaring yaxshimi, yaxshimisan?" Kelib mana bunday ko'rib qoldi, "Voy juvonim, men san ham shu yerdamisan?" O'sha qishloqni aholisi chiroq bor qishloqqa borib, shu Esmeraldani ko'rishgan Voy, ekan. ko'chada. Hamma gapiraveradi, Hamma lekin shu- hech kim qo'llab-quvvatlamaydi. Hech kim, ha. Turib, ani so'zni noto'g'ri aytdingiz, mana bu yerda mana o'rischa gapirib yubordingiz, bir nima ular uchun emasda. Bir birini ko'rmaydi ham hattoki, kimga gapiryapsan, qaysi gapga javob beryapsan, maylida. Kim? Sobirjon Rahimjonov haqida ko'rsatuv qilibsizlar. "Man bu odamni ko'rmagan ekanman", deb aktyorlar aytyapti. "Tanimas ekanman, ko'rmagan emas, tanimas ekanman", deyapti. Aktyor aytyapti. Aktyor aytyapti. "Ey, yomon shamollabsan, Blanka dorilar ichib yubormi?" Shunaqa gap. Ko'rdingizmi? Shunaqa оправдать qilib ketilgan.